hech qanday pulsiz, tanish bilishsiz ham o'qishga kirish mumkin, qachonki bilim bo'lsa. Asosiy bilimni esa abituriyent maktabda o'zlashtiradi. Demak, buning uchun maktablar har tomonlama o'quvchilarga bilim berish uchun tayyor bo'lish kerak. Xo'sh, ayni paytda maktablarimiz yangi o'quv yiliga haqiqatan tayyormi? Muxbirlarimiz mutasaddilari bilan shu masalani o'rganishdi. Ayni paytda barcha ota-onalarda yangi o'quv yilidan boshlab farzandimni maktabga jo'natsammikan yoki yo'q degan savol tug'ilyapti. Karantin yumshatilgach xususiy maktab va bog'chalarga ruxsat berildi, ammo davlat umumta'lim maktablari va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bu jarayonlarga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. O'quvchilar va o'qituvchilar uchun maxsus kirish yo'laklari, kerakli shart-sharoitlar yaratilmoqda. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Ta'tillarni yaxshi o'tkazdinglarmi? Keling, hozir sizni sig'ingizni o'lchaymiz. Sig'ingiz 36.4. Endi yuring, bu yoqqa kelib qo'lingizni antiseptik vositalar bilan dezinfeksiya qilamiz. Oyog'ingiz bilan butni bosib, qo'lingizni tutib, yaxshilab ishqalaymiz. Qo'llarimizni har yarim soatda yuvib turishimiz kerak, esingizdan chiqmasin. Sinfga kirgandan keyin maskani yechmaymiz, karantin qoidalariga rioya qilamiz, masofa saqlaymiz. Sinfingizni bilas, endi ustozingiz oldiga marhamat. Endilikda har bir sinf uchun filtr daftari tutiladi. Bu o'qituvchilar uchun ikki karra mas'uliyat degani. Boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Men sinfimga bu yil 27 ta o'quvchi qabul qilindi. Yarmi masofaga o'qishni, yarmi maktabga chiqishni tanlagan. Sizlarga ikki karra mas'uliyat bu yil yuklatildi. Ham bolajonlarimizni sog'ligini muhofaza qilishimiz kerak, ham bilim darajasini yaxshi qilishimiz kerak. Niqoblarini har 3 soatda almashtirib turishimiz kerak, qo'llarini har 2 soatda sonlab yuvib turishimiz kerak, antiseptik qo'llariga sep turishimiz kerak. Ko'rgazmali seminarda tumanda joylashgan barcha maktab rahbarlari sinfxonalaridagi salomatlik burchaklari, ijtimoiy masofani saqlagan holda o'rnatilgan partalar hamda tashkil etilgan izolyator xonasi bilan tanishdi. O'quvchilarimizning ayrimlarida harorati ko'tarilgan holat yuz bersa yoki bo'lmasam ota-onasi olib kelsa, agar ota-onasi bilan suhbat jarayonida yoki bolani o'zi bilan suhbat jarayonida o'sha holsizlik, shamollash belgilari kuzatilgan taqdirda ushbu bolani maktabda vaqtinchalik izolyator xonasida yakkalash holatida saqlab turish uchun mana shunday xonalarni tashkil qildik. Umuman olganda o'sha kerakli antiseptik vositalar, zararsizlantirish vositalari kim tomonidan ajratiladi? O'quvchiga ota-ona tomonidan tibbiy niqobi hamda zararsizlantiruvchi vositasini berib yuborishadi. Qolgan yuvuvchi vositalarimizni, zararsizlantiruvchi vositalarimizni tuman hokimligi tomonidan ajratilgan mablag' hisobiga olib keltirilmoqda. Hozirda mana shu Olmazor tumanidagi barcha maktablar shu vositalar bilan ta'minlanib bo'lindimi? Hozirgi kunda shu jarayonda ketyapmiz. Mana deyarli hozir 20% maktablarimizda tayyorlandi. Sekin-astalik bilan xudo xolisi 7-sentyabr kuniga qadar barcha vositalar bilan ta'minlash, barcha ishchi holatga kelmagan qo'l yuvish rakvinalarimizni, hojatxonalarimizni ishchi holatga keltirish rejalashtirilgan. 7-sentyabr kuniga shay holatga keltiramiz barcha maktablarimizni. Xullas, hammasi risoladagidek. Ammo maktab boshlangach bu namunali holatlarga rioya etiladimi? Mana biz hozir maktabga tayyorgarlik jarayonlarini ko'rdik, sinflarni ko'zdan kechirdik. Lekin o'sha maktab boshlangandan keyin shu holatlar bo'larmikan? Shu namunali sinflar bo'larmikan? Albatta, juda ham o'rinli savol berdingiz. Ya'ni ko'rgazma boshqa, amaliyotda boshqa demoqchisiz. Mana bugungi kunda ota-onalar o'rtasida o'tkazilgan so'rovnomalar natijasiga ko'ra 63% ota-onalarimiz aynan shu maktabda an'anaviy tarzda dars mashg'ulotlarini tashkil etish tarafdori bo'lishdi. 37% ota-onalarimiz esa onlayn ko'rinishda tashkil etish tarafdori bo'ldi. Bu bilan demoqchimanki, bu tuman bo'yicha. Buni o'zi ham maktab binosidagi o'quvchilar sonini kamaytirishga o'z-o'zidan to'g'ridan-to'g'ri sabab bo'ladi. Tayyorgarlik jarayonlaridan keyingi qiladigan vazifamiz o'quvchilarni tayyorlash. Agar o'quvchi o'zini o'zi asrasa, agar o'quvchi o'sha sanitar me'yorlarga to'g'ridan-to'g'ri o'zi rioya qilsagina bu natijaga erishish mumkin.
Shuningdek, poytaxtimizdagi Shayxontohur tumanidagi 324-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham COVID-19 pandemiyasi davrida 2020-2021 o'quv yili boshlanishidan oldin tashkil qilingan o'quv mashg'uloti bo'lib o'tdi. Unda tumandagi mavjud maktab rahbarlariga o'quv maskanlarida karantin qoidalariga rioya qilib darslarni olib borish bo'yicha tavsiyalar berildi. E'tiborlisi, bu jarayonlar barchaga tushunarli bo'lishi uchun ko'rgazmali chiqishlar orqali aks ettirildi. Tumanimizda 36-ta umumta'lim maktablar bor, uchidan bitta maxsus maktabimiz bor. Deyarli bugungi kunda pandemiya sharoitida bunaqa qiyinchilik paytlarda 35-ta maktabimiz tayyor. Kirish, chiqish, harakatlanish tartibini o'rgatyapmiz. Direktorlarni o'zini bolalar misolida qilib, rolga qo'yib shu narsalarni ko'rsatib beryapmiz. O'quv mashg'ulotida o'quvchilarni maktabda kutib olish jarayonlari, sinflar kesimida o'quvchilarni taqsimlash, dars soatlarining vaqti, ertalabki filtrlash jarayoni haqida ham ma'lumotlar berildi. Mana hozir bizlarning maktabda 3-ta eshik bor. Birinchi yo'lakdan 4-chi sinfgacha o'quvchilar kirishadi. Ikkinchi yo'lakdan 8-chi, 9-chi, 10, 11-chi sinf o'quvchilari kiradi va 2-3 yo'lakdan 5-chi, 6-chi, 7-chi sinf o'quvchilari kiradi. Mana shu yerda biz sinf xonalarida ham o'sha masofani saqlagan holda sinflarni tashkillashtirdik. Ular uchun kerakli vositalarni hammasini ta'minladik. Shu bilan birgalikda hamshiralarimiz yetarli. Shayxontohur tumanidagi 254-chi maktabda ham ana shunday tadbir tashkil etildi. Ishtirokchilarga o'quv muassasasini antiseptik vositalar bilan ta'minlash, dezinfeksiya jarayonlari, maktablardagi kanalizatsiya tarmoqlarining holati, salomatlik soatlari haqida batafsil ma'lumot berildi. Mutasaddilar bergan ma'lumotiga ko'ra, bu kabi o'quv mashg'ulotlari yangi o'quv yili boshlanishiga qadar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Surayyo Otayeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.